Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva sigir ishqibozlari. Mana bugun haftaning juma kuni, hammani juma ayyomi bilan tabriklayman. Bugun 9-dekabr biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Varashili mahallasidamiz. Xudo xolasa bugun sigirlar zo'ridan keyin shular sizlarga chiroyli qilib syomka qilib chiqaveramiz. Muxtorjon akamiz xonadondamiz. Birinchisiga bo'g'ozlardan bor va 3 ta sog'in sigir bor. Ikkinchisiga va 3-siga sog'in sigirlar shvetlardan va olaqora parodalardan. Mana shularni sizlarga yorishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yo'qsa like bosib turasizlar. Va kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Shunda bizning videolar sizga birinchi yetib boradi. Shvetlardan mana haqiqiy ser qaymog'idan kelibdi. Hozir hammasini narxlari bilan sog'ib ko'rsatib beramiz. Bemalol telefon kelaverasizlar. Aytilgan narxdan kami bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi bepul. Agar 2ta, 3ta, 1ta olinadigan bo'lsa, xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Dastavkasini kelishtirib berishadi, xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Like bosamiz bo'lmasam syomkamizni boshladik. Mana shu birinchisiga bo'g'oz xunajidan boshladik, hurmatli hamkorlar, bo'g'oz. Kechiroq shakillar, Muxtorjon. 7 oylik kuragi bormi? Kuragi 2 dona bo'lsa, o'zimizni nima deydi? Mesni parodalardan mana. Na sigir bilan. 4 so'm ekan jonivor, ha? 7 oylik naqd bo'ldi. 7 oylik. Yelini qo'zg'abdi lekin. Yelini qo'zg'ab qopdi mana. Yelini qo'zg'agan. 2 oyda xudo xolasa tug'ib beradi. Qora mana xudo xolasa yog'yapti, vizillat. Qancha bu Muxtorjon bu? 1.5 ozgina ekan. 10 million 500 kam bor. 10.5 million kam bor. Dastavkasi vodiy bo'ylab bepul. Qolgan joylarga kelishilgan holda qilib berishadi. Telefon qilaverasizlar. Birinchisiga sigir qilib olaman, qo'l bola qilib o'zim degan aka-uka, opa-singillarimiz bo'lsa mana. O'zimizni vodiy nimonlaridan 4 son ekan jonlar, 4 burchak. 4 son degani oldi, orqasi bir xil bo'lsa, tekkiz bo'lsa 4 son deyiladi. Ayib yeb ichsiz zo'r, ha? Bir hafta garantiya beraverasizmi? Beraveraman. Bir haftaga sinovga garantiyasi bor. Endi mol ko'rib turibsiz o'zingiz. Aka, yoqmasa qaytib olaveramiz. Foydasini beramiz aka, qaytib olaveramiz. Tuqqandan keyin, ha? Sotib kelib qolsa qaytib olaveramiz. Ha, tuqqandan keyin yoqmay qolsa qaytarib olaveramiz deyishadi. Xullas 10 million 500 ming kami bor, telefon qilaverasizlar. Qolgan sigirlarni ko'rsatamiz biz. Sog'in sigirlarimizdan hurmatli akalar, jonivorcha tikka mol ekan, ha? Bolasini ovozmi? Bolasi xunajinchi, nechinchi tug'ish bu? Nechi kunlik? 11 kunlik. 11 kunlik bolasi xunajinchi ekan. Ikkinchi tug'ish aka. Ikkinchi tug'ish. Kuragi nechta bo'lgan? 3ta bo'lgan kuragi. 4 kurak bo'lgan. Kali kuragi 4 kurak bo'lmagan, 3-sini buzibdi jonivor. Jonivor o'ynoqlashni qarangchi. Tavsiya qilaman, sraz mana shu sigir ishqoz bo'lsa olinglar. Mol sraz aytib turibdi mana. Turishi, sog'ligi, bolasi ham qarang, tetik ekan juda. Nechta sut beryapti bu? 14 tagacha beradi. Nechta ekan deb berasiz buni kiyikda? 13 taga olishyapti. Jon, sakrashni otga o'xshaydi. Buni laqabini ot qo'yib qo'yavering. Otni qanchaga berasiz, telefon qilaverasizlar. 12 taga beraverasiz ekanda? 12 taga yengil. 12 taga yengil beriladi. 12 litr sut beradi, xudo xolasa. Endi albatta yeyish kerak, yesa jonivor mashalloh. Narxi qancha buni? Narxi? Narxiga aka 17.5 to'g'ri kirishdi. 17 million 500 ming kami bor. 17 million 500 ming so'm kami bor. Ikkinchisiga, xudo xolasa ikkinchi bolasi xunajincha kuragi 3 ta ekan. Asa yosh sigir ekan jonivor. Hoz sog'ib nimalarni ham ko'rsatib beramiz, yuvoshliklarini kelib ko'rib olaverasizlar. Bolalariga tur garantiya beramiz inshaalloh. Mol yetishtirib turaman jonivor, jonivor. Tavsiya qilaman, ishqoz bo'lsa olinglar. Zo'r sigir ekan. Bitta ro'zg'orni bemalol tebratadi. Turishlarini qarang buni. Kalalariga degan mollardan ekan, mana jonivor. Chiroyli sigir ekan. Tutoqlari ham uzun uzun ekan, uni qarang. Hozir sog'ib ko'rsatamiz, shovolarini ham bir ko'ramiz. Olinglar, kami bor deyilyapti, 17 million 500 ming so'm kami bor. Bozor olamni narsa yengil qilib beringda, Muxtorjon. Yangi yilga xudo xolasa. Yangi yilga podarkasi bilan. Xudo xolasa, yangi yilga podarkasi bilan deyishyapti. Telefon qilinglar, kelishasizlar, lekin sigir yoqdi, tavsiya qilaman. Shvetlardan, Qirg'izistonda parodalardan hurmatli akalar. Kecha 3-4ta akamiz telefon qilib, shvetlardan bo'lsa sirasi telefon qilvoring deyishganda, endi hammaga telefon qilgani esimdan chiqib qolar vaqtim bo'lmaydi. Mana akalar, shvetlar mana kelibdi, yaxshisi. Tavsiya qilaman mana. Bo'yi kichkinagina tez to'yadigan variantidan, shu akalarimiz so'ragan variantidan.
Test oyedigan kichiroq, lekin sutni yaxshi beradigandan bo'lsa aytib yuboring deyishadi. Endi videoni pastdan kuzatib borsangiz, mana chiqaramiz inshaalloh. Nechinchi tug'ish bu Muxtarjon? 3-uchinchi bola. Novvos ekan-a, ya xunajimmi? Men ham xunajim ekan. Yaxshi, ko'paytirib olasiz. 3-uchinchi tug'ishingizmi? Ha, kuragi 8 ta to'lgan yo'q hali. 3-uchinchi tug'ish kuragi 8 ta to'lgan yo'q ekan, bolasi xunajincha nechta sut beryapti? 13-14 ta beryapti. 12 taga beraverasiz ekan-da hammasini, ha? 12 litrga beriladi. Tavsiya qilaman. Shvet oladiganlar bo'lsa telefon qilinglar. Shvetni zo'r, ixchamgina, tez to'yadigan variant ham, tez qochadi. Kasalga ham o'ta chidamli, cheres yur chidamli bo'ladi. Xudo xolosa telefon qilib olishlar mumkin. Zo'r ekan jonlar. Yelinlarni hozir soqqanda bir ko'riladi. Karchirga o'xshamasa hisobmas yelinlar. Karchirga o'xshamasa hisobmas deyshapti. Lekin sigirimiz mana tanasi toza ekan mana. Mol chehrasi ochiq turibdi. Ishqvozi bo'lsa o'sha akalarimiz ko'rib turganmiz, olinglar mana hayajon o'zingiz ko'rganda tavsiya qilaman deb kelsangiz olamiz deyshapti. Tavsiya qilaman, olinglar mana. Bolasi xunajin. 3-uchinchi tug'ish. 12 litr sutga, serqaymoq, kasalga chidamli, tez qochadi, xudo xolosa. Telefon qilib bog'lanishlar mumkin. Muxtarjon, buni narxini qancha qilib berasan deb-ku buni? 16 bersa osmotgan bor. 16 million. 17 baho aytmaydi-ku. 16 million tushib berasiz. $16 million so'm kam bor ekan, telefon qilsa tushib berishadi. Endi bir so'm turizmni haqqingiz bor. Bozorni ko'rgandir va mol oladigan odam bozorga chiqadi bir ikki marta. U kanalni boshqa kanallarni ko'radi. Solishtirib ko'ringlar, kam bor ekan, garantiyasi bir hafta. 12 litr toza sutga $16 million so'm kam bor. Bozor olamidan siz tushib beradi, xudo xolosa. Telefon qilaverasizlar. Endi keyingi shvetni ko'ramiz, xudo xolosa. Bizdan yiroqlashmang. Shvetimiz keyingisi 3-uchinchi sigirimiz. Bu yangi tuqqan shakillar bu, ha? Bezlari bor ekan ozgina. Bu ham 3-uchinchi qorinmi? 2-uchinchi qorin. Kuragi nechta? 6. Kuragi 6 ta. Kuragi degan nima deganda ko'pchilik yozadi. Kuragi o'sha chishi bo'ladi, yoshini o'sha bu molda kuragiga chishiga qarab yosh beriladi. Kuragi 6 ta bo'pti. 3-uchinchi tug'ish. Bolasi nima buni? Xunajin. Bolasi xunajincha. Hammasi xunajin ekan-da. Bu ham 13 ta 14 ta beryapti ekan, 12 litrga garantiya berilar ekan bu ham. Lekin bu ham hozirgi sigirni o'ziz ekan. Yo'g'on. Bo'ylari o'sha hozirgi bilan bir xil. Narxi nima deysiz buni? Buni ham 16. Bu ham 16. Kam bor. Jonon, 16 bilan kam bor. Sigirni tanasi xudo xolosa toza, sog'lom. Bir hafta garantiyasi bor. Bolasi xunajincha. Ko'paytirib olasizlar mana. Sog'i bor, shovullar ko'rilar, xudo xolosa bu ozgina bezi bor ekan, bir ikki kunda tarqab qoladi, xudo xolosa. Sutga rost mana kirib olgan yo'q ekan. Ishqvoz o'zi tavsiya qilaman mana. Vohali akalarimiz vodiydan xullas hamma joyga tushadi. Toqqa ham chiqib ketaveradi, cho'lga ham ketaveradi. Ham tez qochadi jonivorlar. Unga tuqqandagi assobiy kunjaram berib 40 kun keyin qochirish shart emas. Bu o'zi yaxshi qodim to'yib bursangiz qochib qolaveradi. Bu ham 16 million kam bor, telefon qilaverasizlar, 12 litr sutga 3-uchinchi tug'ish, bolasi xunajincha. Hozir endi sog'ib ko'rsatamiz, laykni bosib turasizlar. Idrish boshlandi mana, xudo xolosa hozir ukalarimiz sog'ib ko'rsatib berishadi. Uchala sigir ham zo'r ekan, aybi yo'q ekan. Ham ixcham sigir ekan. Asa ro'zg'or bo'l, vali katta qonini to'yg'iza olmayman deb qo'rqadigan akalarga, ash kichinalardan mana ixchamgina bir jom hashagi bilan bir kasa yem bilan xudo xolosa qonni to'yadi. Dimlanmagan ular. Kelib bemalol ko'rib olaverasizlar. Dimlabdi, uyida, bu yerda deganlar ko'rib olaverasizlar endi kelib sog'ib. Ikki mahal, uch mahalgisini ko'rib olmalar. Bolalari asosiy xunajin ekan, sigir qilib olasan, shvedlarniki asosan. Ko'pincha novvos sug'adi ular. Bolasi xunajin ekan. Chovvosi ham zo'r ekan. Opa singillarimizga molni rangini, bo'yini, turishi kerak emas. Asosan yelini yumshoq bo'lishi kerak. Nimaga deganda rasa ish bir-biriga qizib, rasa vaqt yo'q paytida sog'iladi bu sigir. Kechki mahal ovqat pishiradigan mahalda sog'ish kerak, ertalab ham choy damlaydigan mahalda sog'ish kerak. Shuning uchun yelini qattiq bo'lsa opalarimiz vaqti ko'p ketadi. Mana buni yelini yumshoq. Buni qarang, yana bir pasta 1 litr sog'ib qo'yinglar. To'g'ri o'yin. Ya shovvos yaxshi ekan.
Şunun için biz opa singillerimizga mol yelini yumuşak bo'lish kerak. Biz erkaklarga molni bo'yi, bolasi zo'r bo'lishi kerak, asosan novvosi bo'lishi kerak bolasi. Yuvoshini ko'ryapsiz mana, yuvosh sigirlar. Mana, mana shu mana. Nechta litr bu? 8 litr. 8 litr. Chovoz haqiqatdan zo'r ekan. Aytdim, karchiro bo'lsa hisob bo'lmasdi, aka. Chovoz haqiqatdan zo'r ekan. Bu ham bo'lay deb qoldim. Nega shvetlar bolasiga olib qoladi yana? Bolasiga ko'p olib qoladi ular. Mana shunaqa barod ekan. Olib qoladi. Bitta qo'ymasa olmasin, qolarni uyib beradi. Ko'p ketadi. Ko'p yig'ib ketadi bolasini oldin. Buni sigirimiz eti balandroq ekan. Ulay qarang, zo'r ekan eti. Savaş boshlandi. Gap yo'q. Chovoz zo'r ekan. Kela shvetkiga gap bo'lishi mumkin emas. Uni ham zo'r ekan chovoz. Shunchalik bo'ladi, yuvoshligi, sut tushishi. Lekin mollar tez qochadigan variantidan bo'ylari ham kichkina, ixchang bo'ylari shu gideti 1.35, 1.40 ga bormaydi. 1.30, 1.35 atrofida ixchang bilan tez to'yadigan, tez qochadigan, tez ko'payadigan variantidan xudo xolasa. Yaxshi sigir olaman deb yurgan akalarimiz, opa singillarimiz bo'lsa tavsiya qilaman, narxini kelishasizlar, lekin sigirlarning holati turishi menga yoqdi, narxini kelishsizlarda. Bo'ldimi bu ham? Murasiyam qo'yib beraman. Qarang, mashalloh. Hammamizga shunaqa sigirlar nasib qilsin. Bitta ro'zi oling, bemalol yetadi. Sut qattiq, non oshga hammasiga yetadi. Buni qarang mana. Bir yarim yil gapirguncha 3 litr sog'ib qo'ydi. Ana bu sigir ham bo'ldi, hurmatli do'stlar. 6 minutga bormadi, 6 minutdan ko'p bo'lib 5 minut ichida bo'ldi sog'ib. Endi to'g'ri erkak kishini nima tezroq sog'ida, opa singillarimiz gideti 7 minutga, 8 minutga bormasa sog' bo'lar ekanda. Ayol kishi baribir ozgina nimaroq bo'ladi. Erkak kishiga qaraganda. Chovoni qarang. Sutlari sap sariq. Shvet tushunsiz yaxshiki, bolasi 4 oylik bo'lgandan keyin sog'isangiz og'ziga o'xshab sap sariq tushadi. Agar kunjalarni ko'proq bersangiz, vaqti og'iz qilib yuboradi sutni. Xullas, mana shu sigirlar telefon qilib kelaverasizlar. Garantiyasi bir hafta bor, vodiy bo'lib bepul. Agar ikkita yoki uchalasini bitta oladigan bo'lsa, bag'i Samarqandgacha yetkazib beraverasiz. O'zbekiston bo'ylab uchalasini oladiganlar bo'lib qolsa, mabodo 3ta sigir olaman deb yurgan akalaringiz bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dastavgasi bepul. Ikkita olinsa Toshkentgacha bepul. Bitta olsa vodiy bo'ylab. Nomerlar 91lik 666 17 19 Telegram, WhatsApp, Imo bor. İsimleri Muhtarjon. Bozor olamidan ko'rdik, yengil qilib beraman degansiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Sog' bo'ylar, shuning bilan syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Hamani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar.